Hozir sizlarga ihromni qanday bog'lashligini ko'rsatib o'taman. Ihrom olasiz, 2 metrlik bo'ladi, ochib olasiz, katta qilib. Orqangizni aylantirib. Shu ishlagan holatlikda 2 uchni teng qilasiz va yonga o'tkazasiz buni. Kiyimim bu. Yonga o'tkazasiz, ushlaysiz. Bu tomonga o'tkazasiz, bu yoqdan ushlaysiz, o'rtaga. Aylantiramiz. Yana bitta aylantiramiz. Arqalarini ham aylantirib olamiz. İkincisi, o'zining kamari bo'ladi. Kamari, kamarni qistadigan joyi bor. Kamarni olib. Kinimizdan keyin yana shuni ishlaysiz. Bu ham 2 metr bo'ladi. Bir tomonni uzunroq qilib, bir tomonni kaltaroq qilamiz-da. Ustimizga shuni tashladik. Shu ixro bo'ladigan hisob bo'ldi. Yurib ketayotgan uzunroq udobniy bo'lishligi uchun ham teng qilib, bunday qilib yursa ham bo'ladi. Keyin xaramga borgandan keyin o'ng yelka ochiq bo'lish kerak bo'ladi va o'ng yelka ochiqlik bo'lishligi uchun mana bittasini ham bunga qistiramiz. Hamga qistirib olasiz-da mana. Qistirganingizdagi ikkinchisini mana tashlaysiz bo'ldi. İnşallah tayyor. Ya rajai.